Tezkor xabar Abbosbek Fayzullayev CSKA'dan ketadi. Paxtakorda yangi yosh yulduz paydo bo'ldi. Abduqodir Husanovning Yevropa ligasidagi debyuti qanday baholandi? Yana bir o'zbekistonlik himoyachi legionerga aylandi. Mavsum boshlanishiga 14 kun qolganda Surxon bosh murabbiysiz qoldi. Endi shu va boshqa transfer yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun tongda Surxon klubi bosh murabbiyi Sergey Arslonov ishdan ketgani haqida xabar chiqdi. Biz Sergey Arslonov bilan aloqaga chiqdik va murabbiyning fikri bilan qiziqdik. Surxondan ketdi degan xabar chiqdi, bu qanchalik rost? Ha, Surxon klubidan ketganim rost. Kecha klub bilan xayrlashdim. Bunga nima sabab bo'lganini ayta olasizmi? Klub rahbariyati shunday qarorga keldi. Uni muhokama qilishni istamadim. Axir 23 dekabr kuni siz bilan shartnoma uzaytirilgani haqida xabarlar chiqqandi. Ha, shartnoma uzaytirilgani rost. Endi uni bekor qilish bo'yicha muzokara o'tkazamiz. Eshitishimizga qaraganda sizga o'tgan mavsumdan keyin bir qator takliflar bo'lgandi. Hozir esa mavsum deyarli boshlanmoqda va klub siz bilan xayrlashishga qaror qildi. Bu sizni xafa qildimi? Bilasizmi, menga ko'proq Surxondagi klubni tark etayotganim alam qildi. Biz bir oilaga aylanib bo'lgandik. Rahbariyatning qarori esa muhokama qilinmaydi. Takliflarga kelsak, ha, ular bor edi. Dasturimiz homiysi Linebet kompaniyasi. Kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga Tezkor futbol so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Linebetda. Linebetga o'tish manzili kommentariyaga biriktirilgan. O'zbekiston terma jamoasi sobiq a'zosi Doston Tursunov faoliyatini Eronda davom ettiradi. Himoyachimiz Istiqlol klubi bilan kelishuvga erishgan. Abduqodir Husanovning Yevropa ligasidagi debyuti qanday baholandi? Abduqodir Husanov Yevropa kuboklarida ishtirok etayotgan yagona o'zbek futbolchisi bo'lib turibdi. O'tgan yil yozda Fransiya vitse-chempioni Lan safiga qo'shilgan hamyurtimiz joriy mavsumda Yevropa Chempionlar Ligasida debyutini nishonlagan edi. Lan futbolchilari ko'hna qit'aning eng muhim turnirida guruh bosqichidan o'ta olmadi va 3-chi o'rin sohibi sifatida nufuzli jihatdan 2-chi o'rinda turadigan Yevropa Ligasida kurashish imkoniyatiga ega bo'ldi. Buning uchun Lansliklar o'tish o'yinida g'alaba qozonishlari lozim. O'ziga xos play-offda Lansga Germaniyaning o'rta miyona jamoalaridan Frankfurt ro'bara keldi. Uchrashuvda mezbonlar ustunlik qilgan bo'lsa-da, bellashuvda hisob ochilmay qoldi. Lans bosh murabbiyi Frank Hess o'zbek legioneri Frankfurtga qarshi bahsning 88 daqiqasida maydonga tushirildi. Shu tariqa Husanov bir mavsum ichida Yevropada ikki nufuzli turnirda ishtirok etdi. Yevropa Chempionlar Ligasi va Yevropa Ligasida debyut qilgan o'zbek futbolchi sifatida tarixga kirdi. Uchrashuvdan keyin bosh murabbiy Frank Hess va Lans muxlislari Abduqodir Husanovning qisqa vaqt lekin ishonchli o'yini bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirdi. Frank Hess, Lans bosh murabbiy: hujum uyushtirish bo'yicha har doim ham yaxshi o'yin ko'rsata olmadik. Ayrim o'yinchilar o'zini kutilganidek darajasida o'ynay olmadi. Endi Diouf juda ko'p texnik xatoga yo'l qo'ydi. Maydonga Angelo va Saidning tushirilishi so'nggi daqiqalarda ustunlik qilishimizni ta'minladi. Biz raqibga bosimni kuchaytirdik. Said va Abduqodir Husanov uni qulay pozitsiyaga chiqarganida aniqroq o'ynash kerak edi, lekin u g'alaba keltirishi mumkin bo'lgan vaziyatni qo'ldan boy berdi. Mareira Du: bu o'yinda Uesli Said zo'r imkoniyatni qo'ldan chiqardi. Said o'yin oxirida Abduqodir Husanov yordamida birinchi golini urishi mumkin edi. Afsuski, u ishonchni oqlay olmadi. Lans muxlisi Tintin: javob uchrashuvida Kevin Danso qatnashmaydi. Uning o'rnini faqatgina Abduqodir Husanov bosishi mumkin. Dastlabki bahsda Danso himoyada juda zo'r o'ynadi. Yaqin kelajakda o'zbek futbolchisi unga munosib o'rinbosar bo'la oladi. Lanslik muxlis Polo: Frankfurt maydonida bo'ladigan javob bellashuvida Kevin Danso bizga yordam bera olmaydi. U sariq kartochkalar tufayli bu o'yinni o'tkazib yuboradi. Men unga o'rinbosar sifatida faqat Abduqodir Husanovni ko'rmoqdaman. Abduqodir keyingi bahsda himoya markazini ushlab berishi kerak bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Frankfurt va Lans o'rtasidagi javob uchrashuvi 22 fevral kuni Germaniyada tashkil etiladi.
Bu yil paxtakor asosini yosh futbolchilar tashkil etishini hamma yaxshi tushunib turibdi. Bu yoshlar orasida Said Umarxon, Said Nurullayev nomini yaxshilab eslab qolishni tavsiya qilaman. 2005-yil 13-fevral kuni Andijon viloyatida tug'ilgan futbolchi o'tgan mavsum oxirida Superligada Turon va Bunyodkor bilan o'yinlarda zaxiradan maydonga tushgan. U21 birinchiligida esa 21 o'yinda 9 gol urgan va paxtakor to'purari bo'lgandi. Ayni paytda Turkiyadagi yig'inda ishtirok etayotgan Said Umarxon, Said Nurullayev Armaniston va Ukraina klubi Kolos klublari bilan o'yinlarda 2 gol urdi. Maksim Shatskix 2024-yilgi mavsumda Said Nurullayevni juda katta ehtimol bilan asosiy tarkibda o'ynatadi. Bu futbolchi ko'proq hujumchi ortida harakat qiladi. Futbolchining statistikasi 2022-yil U19 chempionatida 13 o'yin 10 gol, 2022-yil U21 birinchiligida 10 o'yin 6 gol, 2023-yil U19 chempionatida 1 o'yinda 1 gol, 2023-yil U21 birinchiligida 21 o'yinda 9 gol urgan. 2023-yil Superligada 2 o'yin. Hozircha 18 yoshli yigitchada mashina yo'q, lekin negadir klubdagilar uni Mazda deb chaqirishadi. Bunga uning qalin qoshlari sabab shekilli. Said Umarxonga faoliyatida omad tilaymiz va tez orada Mazda sotib olishini tilaymiz. Abbosbek Fayzullayev CSKA'dan ketadi. Ayni paytda Yevropa kuchli 5lik chempionatlarida Eldor Shomurodov va Abduqodir Husanov bor. Italiya va Fransiyadagi legionerlarimiz qatoriga Angliyaning Brentford klubi yoshlar jamoasiga o'tgan Muhammadali O'rinboyev ham bor. Biroq Yevropada porlay olishi kutilayotgan asosiy nomzod shubhasiz bu Abbosbek Fayzullayev hisoblanishi hech kimga sir emas. Fayzullayev ayni paytda CSKA tarkibida mavsumning ikkinchi qismiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Tez orada qayta tiklanadigan Rossiya Premier Ligasi doirasidagi uchrashuvlar legionerimiz uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki 20 yoshli hujumkor futbolchimizning kelajagi ko'p jihatdan yuqori darajada bo'lgan mavsumni qanday davom ettirishiga bog'liq. Rossiya futbol jamoatchiligi Abbosbek Fayzullayevning Yevropa kuchli ligalariga ko'chib o'tish imkoniyatlarini muhokama qilishmoqda. Demak, Yevgeniy Aldonin CSKA futbolchisi UEFA kubogi sohibi. Fayzullayev juda sifatli futbolchi, u CSKA'ga juda mos tushdi. Jamoaning yetakchilaridan biriga aylandi. Abbosbek Fayzullayev Osiyo kubogida ajoyib ishtirokidan keyin Yevropa klublariga o'tish masalasida bosh qotirishi mumkin. Muhimi bu futbolchi yuqori saviyada barqaror o'ynashi kerak. Agar Fayzullayev hozirgidek o'ziga bo'lgan talabni yuqori darajada ushlab tursa, CSKA'ning boshlang'ich tarkibida ko'proq maydonga tushadi. Chempionatning birinchi qismida Abbosbek Fayzullayev Rossiya Premier Ligasining eng zo'r o'yinchisi bo'ldi. Denis Popov CSKA'ning sobiq hujumchisi. Fayzullayev muayyan sifatlarga ega bo'lgan salohiyatli futbolchi. CSKA uni ushlab qolish kerakmi? Birinchi navbatda taklif qaysi klubdan bo'lishiga, o'z oldiga qanday maqsadlarni qo'yishiga qarash kerak. O'zaro til topishi olishi ham muhim. Agar Yevropada munosib taklif bo'lsa, Fayzullayevning o'zi ham o'tishni istashi tabiiy. Eng muhimi bu transfer har ikki tomon uchun ham manfaatli bo'lishi lozim. Yuris Layzanis CSKA sobiq futbolchisi. Hozircha Abbosbek Fayzullayev CSKA'da o'ynashda davom etish kerak. U endi yarim yil o'ynadi. Jamoaning natijalarini juda yaxshi deb bo'lmaydi. Barqaror ko'rsatkichlarga erishish muhim hisoblanadi. Biroq biror bir xorij klubi Fayzullayevning CSKA'da darrov ochilib ketganini inobatga olib, hozirning o'zida safga qo'shib olishi va yanada kuchayishiga ishonch bildirishi ham mumkin. Balki kimlardir Abbosning yanada yangi qirralarini ochishini kutayotgandir. Genadiy Arlov sharhlovchi: CSKA'ga zaxira kuchlari yetishmayotgani ayni haqiqat. Bosh murabbiy qo'l ostida ajoyib futbolchi Abbosbek Fayzullayev paydo bo'lgan. Lekin tushunishimcha Abbosga boshqa jamoalar ko'z tikmoqda. Menimcha yozda Abbosbek Fayzullayev armiyachilar safidan ketadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.